Shashliklar avjidami? Ha, baliq chiqmasa, o'sha shashlikni qo'raveramiz biz achchig'imizni. Qalmoqlar tashlab qo'yasiz. Qalmoqlar tashlab qo'ydik. Yuringchi ko'rsataman. Qalmoqlar bir o'qqa. Assalomu alaykum, Fishing Life obunachilari. Yaxshimisizlar? Hammalaringga hayit ayyom kuni muborak bo'lsin. Ramazonda sog' salomat qoldilaringlar, qiynalmasdan birodarlar, tuzyapsizlar. Bugun hayit kuni mana dalam hayit namoziga chiqib keldik. Hozirda baliq ovga yo'l olmoqdamiz. Ukamiz bilan qancha narsalar qilgan, qadam o'z ko'rsataylik, bardak ochib bir ochib ko'rsatamiz. Yangi palatga nimalarni ham sinab ko'ramiz, o'zimiz ham xudo xolasa. Hali keladigan olganmiz, boshqa arbaletlar olib keltirganmiz, 700 ming so'mga arbaletlar. Arbaletlarni ham ochib ko'rsatamiz. Shunaqa bir boshdan ko'rib, kuzatib, like bosishni eslaydigan chiqmasin birodarlar. Biz ukamiz qolib ketdilar. Ukamiz assalomu alaykum. Fishing obunachilar, hammalariga hayit ayyom muborak bo'lsin. Ro'zalardan kunlar so'zlaymi. Shakam aytmoq xudo xolasa bugun bir aylantirib kelay dedilar. Hamma yoqda olib ketyapmiz xudo xolasa. Jarayolarni bitta video qilib o'zimiz ulashamiz sizlarga. O'zi bitta tabiat bitta chiroyli turib butun ko'rsatib olaman. Ikki taraf dala. Ichida aytib o'tib ketaman akalar. Bizni magazinimiz bor. Magazin Fishing Life Toshkentda bilasizlar. Yangi palatga yangi narsalar, yangi palatga arbalet, palatkani turi, pishiriladigan palatga arbaletni katta kichik 250 ming so'mdan qo'lda otadigan arbaletlardan boshlab 4,5 ming so'mgacha, 4,5 million so'mgacha bo'lgan miqdorda nimalarimiz bor. Arbaletlarimiz. Kelib ko'rib murojaat qilishlaring mumkin. Ikki tomoni dala. Yaxshi joylarga ketyapmiz. Yozda Nachopkaga borganmiz aka. Sararli. Bola-bachchalar bilan hozirlarda vaqtim bo'lmayapti. Nachopkaga borganmiz, hatto ko'rgansizlar, yaxshi natija bo'lgan. Kechqurungacha olmagan. Hamma xo'ray tashlayapmiz, olmadi. Oxiri mayda gambuz tashlaganimiz, ilon boshqa tashlaganimizda ko'rgansizlar, sazan olganmiz. Videoga ola olmaganman. Keyin chiqqanini ko'rsatganman sizlarga. Sazan bo'ladi. Ko'rsatgan. O'sha joyga ketyapmiz bugun ham. Astoydil bo'lib. Tarafga imomlarimiz aytganlaridek bayram qilinglar. Uchun hayit nimada? Bir yilda 2 marta keladi. Ramazon hayiti 1 marta keladi. Bayram qilib o'zlaringiz xursand qilinglar deganlariga do'konni ochmadik, to'g'risi bugun. Hozir ham bittalarda telefon bo'lyapti, akalar ishlamayapsizlar. Va narsa zariladi, narsa zariladi, nega uzr, biz ham baliqga ketyapmiz deganlar. Ularga uzrimizni aytdik, bugun bayram, biz ham yo'l oldik, biz ham dam oldik. Ikkita joyga biz ham bordik, narsa sotadigan joyga. Hozir chuvalchan xo'rayimiz yo'q edi. Hamma xo'raydan bori chuvalchan yo'q edi. O'zimizda qolmay qoldi. Aloqaga chiqsa, ular ham aytishdiki, hayitdan keyin bo'ladi aka deyishdi. Boshqa do'kondan oldik. Ular ham ochishmagan ekan aytdilar. Iloji uylardagi olib beraveraman dedi. Ha, bo'pti deb borib chuvalchanglar oldik.
15 xil narsani sinab ko'ramiz, xudo xolasa. Omadimiz. Xudo beramasa hech nima emas. 15 tasiga 15 ta baliq tushib oladi mana. Ko'rib kuzatib, ko'p gapirib o'tirmay, ko'rib kuzatib baho berib, like bosib qo'yinglar jigarlar. Xormay aka. Salomlar bo'ling. Shashliklar avjidayu a? Ha, baliq chiqmasa, o'sha shashlikni qo'raveramiz biz, achchig'imizdan. Qani baliq tashlab qo'yasiz? Baliq tashlab qo'ydik. Yuringchi ko'rsataman. Hammalar bir voqea tashlab qo'ydik. Nima endi bu chuvalchang, aparich? Bu aparich. Bu aparich. Bu mamaliga o'zim sotayotgan 22 ming so'mdan sotyapmiz. Mamaliga. Uni qo'yishni ko'rsating. Ashta ilon boshlaganmiz. Ona. Ko'ryapsizlar, qizil kichkina birli. Qizil birli po'k. Endi birligini ko'rmasangiz ham kichkinani ko'ryapsiz. Yo'q, lekin birli o'zim bilganman. O'sha yerdan ilon boshlaganmiz, hozir kichkina qilib chekkaga ko'rsatamiz, xudo xolasa. Hozir chiroyli joyga tushdi. U baqa mamaliga aparich. Xullas sababini qildik. Natijasi endi xudodan. Bo'p qolsa bizniki, bo'lmasa zo'r o'ziniki. Ungacha shashliga marhamat deb qolamiz. Bu palatkamiz endi bu nechga tushdi? Necha kishilik bitta aytib o'ting, kecha qo'ydi endi yana bir aytib ko'raylik. 250 yuz kami bor. Asha oxiri o'tib netib qilib berishimiz 220 ming so'm bor. Palatgan qo'yadir, shashliga kelmaysiz o'zgara. Shashli yomon bo'lyapti. Hidalar yana. 2 kishiga 17 ta shashli. Mazzami? Kishimiz xolos. Ro'zada och qolib chiqdik o'zi. Mana palatga. 2 kishilik atak. Ichi boshqa atmosferada bor-ku. Sizlarga ham tavsiya qilib qolaman. Shunaqa bayram kunlarda shunaqa shashlik qilib, dam olib o'tirish nasib qilsa. Kelib, ko'rib, kuzatib, baho beringlar. Baliq chiqqan jarayonni ham olamiz, xudo xolasa. Pomidordan bitta bosasiz. Piyoz bosasiz. Shuni olasizda, shuni qo'yasiz. Shuni yoq. Kola qo'yaver. Olingchi yana. 17 ta shashlikni o'zimiz sotib beramiz. Shunday. Jigarlar chopishda bizni. Yeb beraman. Tayyorlagan shashligimiz. Steak. Go'sht qo'shib yeyapmiz.
Yumuşakmış ya. Soçun. Tuzlari ham joyida bo'lgandi. Bu kunni qancha kutdik-ku. Ama niyetimiz yok. Sellaradan yomon chiqdi-yu, Ketadi-yu, deydi haligi. siz o'tiring. Mastaga qaragin. Kamerani olib kel. Voh, hey. Nima deyapti? Go'sht alohida deymi? Yo'q. Kenara qo'ysin. Bu narsani. O'rtalar biz o'z jarayoni o'z nihoyasiga yetkazdik. Bugungi mana bitta ilon bilan o'shadi xolos kichikroq. Yana bitta o'shadi endi kichkina. Buni aytishga hojat ham yo'q. Bir ikkita baliqchilardan gaplashdik. Suv qo'yib yuborilibdi. Bilasizlar, suv kelsa moslashish qiyin bo'ladi baliq joyiga.